Akim ana, toyumuz. Rasmdan ko'rish video yaxshiroqmi dedim. Umuman tuzi chiqmadi rasm mana ariq chetida turgan ekan. Kichkina ko'rinib qolyapti. Ma. Hoy, to'xta. Uchishlaymi deyim mana bu. Ha, yomon emas, udar. Xavotir o'yatmang buningizni. Ancha kattar qolgan. Ikkita rasmim oldim ulardan taylayman. Endi unday zo'r chiqmadi ular. Turmayapti-da, ko'rma, odamni ko'rib aylanib chovayapti. Jonbashdan ehtiyotdan olaman desam. Qur mingga qarab intilyapti. Hoy. Kallan ko'tarib tikki bo'lgan, tikki. Ha, tikki. Balanjilar bu ham. Xullas mana.